Bu masa dersimiz başlayamaz bugünkü maruzani. Şunday qiling ustoz, gap boshlaylik. Aha, mikrofonni o'chiring. Demak, bugungi ma'ruzamiz sizlar bilan o'tadigan 12-ma'ruza, ya'ni strelkali o'tkazishlarning o'q geometrik o'lchamlari va kesishma yo'llarining hisobi. Ya'ni sizlar bilan biz 11-ma'ruza, 10-ma'ruzada o'tgandik, strelkali o'tkazgichlarning demak kristavina qismi elementlari, kristavina qismining demak uzunliklari bilan tanishgan edik, har bir elementini. Yani eslatib o'taman, demak strelkali o'tkazish 3ta qismdan iborat. Strelka qismi, bog'lovchi qism va kristavina qismi. Bize kristavina qismini demak o'tgan safar elementlaridan kontr relis bilan demak usavik relislarning to'la uzunligini ko'rib chiqqan edik. Demak kontr relis uzunliklari 3ta asosiy elementlar uzunligidan tashkil topgan edi. Ya'ni to'g'ri qismi, zarba qabul qiluvchi qismi va rasrub qismi. Demak bu masofalar asosan sizlarning o'sha amaliy mashg'ulotlaringizda, loyiha hisob ishlaringizda, kurs loyihalaringizda variant asosida kelib chiqadi. Ya'ni hammada har xil uzunlikda, demak kontr relis kelib chiqadi, usavik kelib chiqadi. Demak, sizlar usavik uzunligini 5 ta, demak, asosiy bo'lak uzunliklari ajratib olgandik, kontr relisi 3 ta. Demak, shularni hisob-kitob qilib topgan bo'lishlaringiz kerak amaliy mashg'ulot, ya'ni kurs loyihasida. Demak, endi sizlar bilan o'tamiz bugungi ma'ruzada strelka o'tkazishlarining o'q o'lchamlari. Ya'ni biz strelkaning to'liq o'tib bo'ldik, strelka qismini, hamma uzunliklarini, misol uchun strelka qismida rama relis uzunligini o'tdik. Undan tashqari astrak uzunliklarini topib oldik. O'tkazuvchi mexanizm bor, demak bu ham 3-chi parametr, 3-chi qismi. O'tkazuvchi bruslar ham bor, demak bu strelkali o'tkazgichdagi o'sha o'tkazuvchi mexanizmning ostiga joylashtiriladigan 2ta 4,5 metrlik, demak fulgar bruslar. Bular asosiy, demak strelka qismining 4ta elementi. Bog'lovchi qismda demak 12,5 metrlik relislar bor yoki 25 metrlik, demak strelkani uzunligiga qarab kelib chiqadi, u standart relislar hisoblanadi. Endi standart relis desa odatda 2ta relis shunlari bo'ldi. 12,5, 25. 800 metr va hokazo, 1,5 mana 1,5 kilometrlik ham bor bizda Afrosiyob yo'lda qo'yilgan yo'llar. Endi ular bestikoy putla, ya'ni pletlar deyiladi. Ular asosan 25 metrlik relislarni bir-biriga birikish, ya'ni o'sha paymantlash orqali kelib chiqadi. O'zimizdagi RSP degan tashkilotimiz bor. Demak, shunda relsni svarishni poyezdlar borib, o'sha joyida ham qilib beradi yoki o'sha tashkilot o'zida ham qilib turib, platformalarga yuklab olib ham ketadi. Endi tashkilot o'zida asosan 750 metrgacha bo'lgan pletlarni hosil qiladi. Undan uzunni, misol uchun 1,5 kilometrlik kerak bo'lsa, 750 ga olib boradi, ikkitasini bir-biriga ulab joyida, o'sha perigonda, o'sha uchastkani o'zida, demak poyez orqali bir-biriga plet qiladi. Demak, ular standart relsga kirmaydi, ular demak standart relslarni biriktirish orqali hosil qilingan plitlar hisoblanadi. Plit, ya'ni bestikoy putlar. Endi bularni ham bilib ketish kerak. O'zi asli bularni sizlar 6-semestrda o'qigan bo'lishingiz kerak. 6-semestrda ma'ruzamiz bor edi, 16, 17, 18. Endi unda zoom bo'lmagan, sizlar yo o'qidingizlar, yo o'qimadingizlar, uni hech kim bilmaydi. Faqat test yechgan bo'lishingiz mumkin. Demak, endi bugungi darsimizda asosan o'q o'lchamlarini vaqt ham uju yaqinlashib qoldi. Hech narsa gapirmay bo'lmaydi. Demak, mana qaranglar. Biza qisqa va lo'nda asosiy mag'zi bo'yicha gaplashamiz. Demak, o'q o'lcham deganda bu strelkali o'tkazgichlarning markazdan chiqib ketgan o'lchamlar o'q o'lchamlar deyiladi. Demak, bugungi ma'ruzamizda 2ta reja bo'yicha gaplashamiz. Strelkali o'tkazgichlarning o'q o'lchamlari va strelkali o'tkazgichlarning o'q o'lchamlarining geometrik, demak, sxemalarini va o'sha o'lchamlar ko'rsatilgan chizmalarni ko'rib chiqamiz. Demak, o'q o'lchamlari, demak, strelkali o'tkazgichlarning markazidan boshlangan o'q o'lchamlar, demak, bu strelkali o'tkazgichlarning o'q o'lchamlari deyiladi. Strelkali o'tkazgichning markazi qanaqa topiladi? Mana ko'rib turibsizlar, mana bu to'g'ri yo'l. To'g'ri yo'limizning o'qi. Mana bokovoy yo'l, yon yo'l. Demak, yon yo'limizning o'qi. Yon yo'l o'qlari bilan, demak, to'g'ri yo'l o'qlari kesishgan tochkasi bu nima deyiladi? Strelkali o'tkazgichning markazi deyiladi. Ya'ni center/pivot. Marka emas, marka deb tushunmanglar, markaz deyiladi. Demak, mana shu markaz strelkali o'tkazgichning o'q o'lchamlarini bildiradigan tochka hisoblanadi. Demak, bu o'q o'lchamlar markazdan boshlangan o'lchamlar o'q o'lchamlar deyiladi. Mana sxemani ko'rayotgan bo'lsangizlar, mana shu markazdan boshlangan o'lchamlar A, A0, B, B0 turibdi. Ko'rdingizlar? Demak, bu A, A0, B, B0 lar strelkali o'tkazgichlarning, demak, o'q o'lchamlari deyiladi. Asosiy o'q o'lchamlar. Demak, sizlar bu o'q o'lchamdan topishlaringiz uchun birinchi ochiqda strelkali o'tkazgichning
strelka qismi, bog'lovchi qism va kristalina qismidagi hamma elementlarning uzunliklarini topolgan bo'lishlari shart. Demak, o'sha o'lchamlar topilgandan keyin, demak, keyingi etapda o'quvchimdan topa olasizlar. Demak, ularni topishimiz uchun bizga kerak bo'ladi albatta kristalinalarning nimasi, markas kerak bo'ladi, burchagi kerak bo'ladi. Demak, marka, burchak bir-biriga chambarchas bog'liq bo'lgan narsa. Demak, o'sha o'lchamlar topilsagina keyin biz o'quvchimlarni topolsak bo'ladi. Demak, strelkali o'tkazishlarning umumiy o'lchami ikkita asosiy o'lchamlardan tashkil topgan bo'ladi. Ya'ni ikki xil usulda hisoblanadi. Mana kristalinani ham demak, eslaringizda bo'lsa o'tgan leksiyada uzunliklarini ikki xil usulda hisoblab topgan edik. Ya'ni amaliy, praktikiy uzunligi va nazariy, ya'ni teoretikiy uzunligidan topgan edik. Xuddi shunaqa strelkali o'tkazishlarning o'q o'lchamlarini topganmiz deb ikki xil usulda topa olamiz. Umumiy uzunliklarni. Ya'ni bu nazariy uzunligi va amaliy uzunligi orqali topa olamiz. Ana endi nazariy va amaliy uzunliklarni hisoblash mana ifodalar keltirilgan. Mana bu LT bo'lish kerak, endi ZT turibdi. Bu uzunligining demak teoretikiy, ya'ni nazariy uzunligi topish formulasi. LP turgani bu uzunligining praktikiy, ya'ni amaliy uzunligini topish formulasi. Ana endi bularni yozib qo'yibdi. Mana bu yozuvni o'qimaymiz-da, buni chizmadan masalan tushuntiraman. Qayerdan boshlab turib, mana praktikiy uzunligi hisoblanadi strelkani. Erta ishlab chiqarishga ham borasizlar, mana perigonda yuringizlar, xohlaysizlarmi yo'qmi uchastkalaringizni. Perigonda bo'lsa strelka bo'lmaydi. Stansiya yo'llarida sizlarni uchastkalaringiz, akladkalaringiz joylashgan bo'lsa, o'sha pechada ishlaganlaringiz albatta u yerda nima bo'ladi? Strelka bo'ladi. Chunki stansiya bo'ldimi, yo'limiz 2ta, 3ta, 4ta bo'lib ketishi mumkin. Demak, strelka o'tkazish bu yerda bir yo'ldan ikkinchi yo'lga o'tkazish uchun kerak bo'ladi. Demak, u joyda albatta sizlar strelka qayerdan boshlandi va qayerda tugadi degan savolga javobi o'zlaringiz topishingiz kerak. Borib turib, endi so'ramaysizlarki, qanaqadir o'sha robotchidanmi yoki bizning strelkamiz uzunligi qayerdan qayergacha edi? Mana shu joy strelkami deb so'ramaysizlar. Demak, uni sizlar hozirda bilishingiz kerak. Qayerdan boshlanadi? Demak, strelkali o'tkazishning amaliy uzunligi, ya'ni praktikiy uzunligi ramni relsga kirish joyidagi stikdan boshlanadi, toki xvost kristalinagacha, mana kristalinaning dum qismidagi stikkacha bo'lgan to'g'ri yo'nalishdagi, ya'ni men sizlarga bakovoy yo'ldagi uzunlik demayapman, bakovoy yo'ldagi uzunlik albatta nima bo'ladi? Uzunroq bo'ladi. Chunki yoy bo'lgandan keyin albatta sal uzun bo'ladi to'g'ri yo'nalishda. Demak, to'g'ri yo'l bo'ylab parallel yo'nalgan uzunligimiz, demak, ramni relsga kirishdagi stikdan toki xvost kristalinagacha stikkacha bo'lgan masofamiz, demak, bu strelkali o'tkazgichimizning amaliy uzunligi hisoblanadi. Eng asosiy bizni nazorat qiladigan uzunlik mana shu. Eng asosiy sizlar hisob-kitob qilib topadigan uzunlik mana shu. Chunki sizlardan aytadi. Mana deydi 4-chi strelkamiz va hokazo palon chuqursoy stansiyadagi 4-chi strelkamiz deydi 32 talik deydi. Ye 32 ta nima degan ekan u demaysizlar. Demak 32 talik degani u 32 metrlik 4-chi strelkali o'tkazgich. Ya'ni 32 metr qayerdan qayergacha deganda sizlar mana shu chizma orqali o'zlaringiz tushunishingiz kerak bo'ldi. Demak buni temirimizda o'tgandik. Mana ramni relsga kirish stikdan toki xvost kristalinadan chiqib ketish stikkacha bo'lgan to'g'ri yo'nalishda uzunlik 32 ekan. Bo'ldi, mana shu oraliq ekan degan savol sizlarga demak, javob tayyor bo'lishi kerak o'sha savolga. Undan tashqari, demak, ko'rib chiqdik, strelka o'tkazishning o'q o'lchamlarini hisoblash uchun kerak bo'ladigan asosiy yana bitta o'lcham bu teoretikiy uzunlik, ya'ni nazariy uzunlik. Nazariy uzunligi qayerdan boshlanadi? Astrakning uchidan, mana astrakli rels ko'rib turibsizlar. Astrakning uchidan, ya'ni mana M uzunlik tugagan joyi bu uch hisoblanadi, ostri astrak. Astrakning uchidan toki matematik markazgacha bo'lgan. Mana matematik markaz. Matematik markazgacha bo'lgan to'g'ri yo'nalishdagi masofamiz, demak, bu strelkali o'tkazgichning demak, nazariy uzunligi hisoblanadi. Nazariy uzunligiga endi orqa chiqqan qismi, mana quvni ko'rdingizlar. Qo'y bilsangizlar, men sizlarga o'tganman, kristalinaning demak orqa chiqqan qismining uzunligi. Ya'ni matematik markazdan xvost kristalinagacha bo'lgan masofa bu kristalinaning orqa chiqqan qismi. Matematik markazdan stikkacha bo'lgan masofa, ya'ni old kirish qismidagi kristalinaga kirish qismidagi stikkacha bo'lgan masofa, mana masofa bu old chiqqan qismi edi. Ana endi bizga qaranglar, praktikiy uzunligini topadigan bo'lsak, mana to'lasini. Demak, nazariy uzunligiga qo'shishimiz kerak quvni plus yana qo'shishimiz kerak mni. Uchchalasini qo'shsak nimasi kelib chiqadi? To'la uzunligi kelib chiqadi. Mana ifodada ham o'sha keltirib qo'yganman.
amaliy uzunligi q1 qo'shilgan l, o'sha nazariy plus p deb ketgan. Endi mana bu p degani bizada mana bu q masofa. Mana q. Chunki sizlar men amaliy mashg'ulotda ham aytib o'tganman, orqa chiqqan qismi p bilan belgilanadi, kristalindan old chiqqan qismi demak h bilan belgilanadi. Ikkalasini yig'imisi demak to'la uzunligi beradi. Ana endi keyingi demak strelkali o'tkazishning o'q o'lchamlarining asosiy uzun uzunliklarini ko'rib chiqamiz. Undan tashqari, demak A0, AB0, B bular strelkali o'tkazishning asosiy o'q o'lchamlari. A bilan A0 demak old qismidagi asosiy o'q o'lchamlari, B bilan B0 bu orqa qismidagi, ya'ni o'sha kristalina qismidagi joylashgan asosiy o'q o'lchamlari hisoblanadi. Demak undan tashqari mana M degani endi bizada Q1 edi, eslaringizda bo'lsa. Demak bu ramna relsini, ya'ni ramna relsini old chiqqan qismi. Astrayning uchidan, demak, ramna relsga kirishdagi stikkacha bo'lgan masofa bu old chiqqan qismi edi. Astrak tubidan, ya'ni koren astrakdan toki ramna relsning oxiridagi stikkacha bo'lgan oraliqdagi masofa bu orqa chiqqan qismi edi. Demak, orqa chiqqan qismi plus L0 shtrix, ya'ni astrakning ramna relsdan proyeksiyasi plus Q1 uchalasini qo'shsak, ramna relsning nimasi kelib chiqardi? To'la uzunligi kelib chiqardi. Ana endi e'tibor bersangizlar, sizlar kurs loyihalaringizda chizma chizasizlar. O'sha chizmada mana shu asosiy parametr o'lchamlar bo'lishi kerak. A0, AB0, B, M, endi M mana sizlarda Q turibdi, orqa chiqqan qismi Q1 turibdi. Mana bu kristalinaning orqa chiqqan qismi P turibdi, old chiqqan qismi H turibdi. Mana shu o'lchamlar bo'lishi kerak va qayerdan qo'yilishini ham bilish kerak. Mana ayrim bolalar chizmani 53dan 1-2tasi topshirdi, tekshiraman. Qo'ygan masofani mana bu orqa chiqqan qismini qayerdan qo'yapti? Mana stikdan boshlab qo'ygan. Ya'ni kristalina qismi kirishdagi stikdan oxirigacha olib qo'ygan. Yo'q, bu masofa matematik markazdan boshlanadi. E'tibor berish kerak. Yoki bo'lmasa yana bitta narsani qo'ygan, mana bu old chiqqan qismi ramna relsi qubur qo'ygan. Qayerdan boshlagan? Mana bu astrakning o'rtasidan boshlagan. Yo'q, u masofa emas, astrakning uchidan, ostray qismidan, ostray astrakdan boshlanadi toki qayergacha ramna relsga kirishdagi stikkacha bo'lgan masofa. Shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Demak, chizma chizganda ham mana shu narsalar eng asosiy narsalar hisoblanadi. Demak, shu narsalarga e'tibor berib ketish kerak. Endi A masofani qanaqa topiladi mana. Endi bu sxemani ham men sizlarga aytib o'taman. Bu sxema prosta ikkita yo'limiz birdaniga keltirib qo'yilgan. Undan tashqari stavkani uzunligini keltirib o'tilgan D bor edi, bilsangiz bizda K deb belgilangan. To'g'ri stavkaning uzunligi mana center stretchning perevod ko'rsatib qo'yilgan. Undan tashqari to'g'ri yo'l bilan bokovoy yo'lni, demak, o'qlari kesishgan joyi stretchning o'tkazishning markazidir. Undan tashqari burchaklar turibdi mana bettalar ko'rib tursizlar. Demak, alfa betta bu burchaklar bizada betta stretchning to'la burchagi edi. Alfa bu kristalina burchagi, betta esa stretchning boshlang'ich burchagi. Bu burchaklar asosiy alfa bilan bettani kelib chiqish sababi bu astrakiy relsning burilishidir. Astrak relis qanchalik ko'p burilsa, demak shunchalik nima bo'ladi radiusimiz, demak kichkina. Qanchalik astrak relisimiz sekin buriladigan bo'lsa, ya'ni bu to'g'ri yo'lga qarab intiladi va o'z-o'zidan radiusimiz shunchalik katta bo'ladi. Chunki sizlar hisob kitob qilganda eslaringizda bo'lsa, astrak radiusini v bokovoy tezlik kvadrat taqsim j0 deb topgansizlar. Va tezlikka to'g'ri proporsional o'sha tezlikning yo'qolishiga teskari proporsional. Undan tashqari mana o'q o'lchamlar hammasi bu chizmada ham keltirilgan. Mana orqa chiqqan qismi, kaliya keltirilgan, mana SP. Keyin kaliya ham e'tibor berishimiz kerak. Ayrimlar chizma chizganda kaliyani hamma joyiga 1524 qo'ygansizlar. Yo'q, unaqa bo'lmaydi, chunki 1524lik kaliya ham bor. Ruskiy kaliya ikkiga bo'linadi. 1520 mm'lik kaliya bor ruskiy kaliyada. 1524 mm'lik kaliyasi ham bor ularni. Oddiy perigon. Lekin strelkali o'tkazishda bizda O'zbekiston temir yo'llarida faqat ruskiy kaliyani 1520ligidan foydalanamiz. 24ligidan emas. 20ligi. Bu dunyo bo'yicha ikkinchi o'rinda turadi. Birinchisi bu yevropeyskiy, ya'ni 1435. Shu uchun e'tibor berish kerak, strelkali o'tkazishning hamma joyida 1520 kaliya, faqat bitta joyida 1524. Men sizlarga aytganman, u astrakning uchida, mana mana tochkada. Ya'ni ostray qismi o'sha ramna relsga kiradigan qilinib shilpovka qilindiradi. Ya'ni ramna rels ikki tomondan yediriladi. Yedirilgandan keyin 2 mm yediriladi, astrak o'sha joyga kirish kerak bo'ladi. Demak, kirish kerak bo'lgan joyda nima bo'lgan bilan kaliya kengaygan bo'ladi. 1524 bo'ladi. Shuni e'tiborga olish kerak bo'ladi. Hamma joyiga ayrimlar chizmani chizib tashlab,
1524 qo'yasizlar. Unaqa bo'lmaydi. Shunga e'tibor beringlar. Demak, endi asosiy 4 ta o'quv o'lchamlarini, demak, uzunliklarini topish formulasini ko'rsatamiz. Mana bular ham, demak, asosiy mana o'quv o'lchamlarini endi bitta yo'l bo'ylab ko'rsatilgani bor, ikkita yo'l bo'ylab ko'rsatilgani bor. Mana A0, B0, K, X kala ko'rsatilgan. Demak, X kala bular uch shirligi ordinatalari. Buni endi keyingi leksiyada men sizlarga batafsil yoritib beraman. Uch shirligi ordinatalari bu o'sha strelka o'tkazishning astraki relsdan keyin Tokyev stakkagacha bo'lgan joyini burilish qiymatlarini topadigan, ya'ni o'sha absisasiga son berib ordinatasini topadigan asosiy, demak, strelka o'tkazishning burilish nuqtalari hisoblanadi. Bularni keyingi darsda men sizlarga ko'rsatdim, prosta shu orqali ham ko'rsatib o'tilgan. Demak, keyingisi mana B0, demak, bu strelkali o'tkazishning o'q o'lchamlari. Ya'ni qayerdan qayergacha, mana bu yozuv qismini men sizlarga o'qib tushuntirgan bilan foydasi yo'q, uni chizmadan ko'rganingiz eng yaxshiroq. Ya'ni B0 bu strelkali o'tkazgichning markazidan toki qayergacha bo'lgan masofa matematik markazgacha bo'lgan to'g'ri yo'nalishdagi masofa. Demak, bu B0 hisoblanadi. Bitta o'q o'lchami. Keyin buni topish ifodasini ham mana aytib o'tib ketilgan S0 taqsim 2 tangi alfa taqsim 2. Bu geometriyadan kelib chiqqan. Yani uchburchak bilasizlar, to'g'ri burchakli uchburchak olib kelib olinadi. Qarsak katetni yopishgan katetga bo'lsa, demak, bizga beradi tanginisi beradi. Endi burchak 2 bo'lingan uchun alfa taqsim 2 bo'ladi. Biskitrisa bu uchburchak usulidan kelib chiqadigan narsalar. Matematika geometriya bo'ldi. Strelkan asosiy narsasi hisob kitobida ham mana ko'rib turibsizlar. Matematika chizmalari ham bu geometriya. Ichki almashinuv uchburchaklar bir-biriga o'tib ketaveradi. Ana endi bu yerda alfa bu bilasizlar, bizda asosiy kristevina burchak hisoblanadi. S0 esa kaliya. 1520 mm'lik kaliya hisoblanadi. Ana endi A0 topamiz. Demak, teoretik uzunlikdan qaranglar. Ayramiz B0 mi? Demak, A0 kelib chiqar ekan. Ana sxemadan ko'ramiz. Demak, A0 imiz qayerdan boshlangan? Matematik markazdan. Strelkali o'tkazgichning markazidan toki astrakning uchigacha bo'lgan masofa bu nima hisoblanadi? Strelkali o'tkazgichimizning bitta o'q o'lchami, ya'ni old o'q o'lchami A0 hisoblanadi. Qaranglar, buni topish ifodasini aytib qo'ygan. LT dan B0 ayri degan. Mana LT masofamiz astrak uchidan, ya'ni teoretikki nazariy uzunligi astrak uchidan boshlanar edi toki qayergacha? Matematik markazgacha bo'lgan masofa edi. Mana mana astrak uchidan toki matematik markazgacha bo'lgan masofa mana bergacha. O'sha masofadan LT dan B0 olib tashsam, nima qoladi bizda? A0 qoladi. Mana topish. Bu ham oddiy narsa. Ya'ni bu degani nazariy va amaliy uzunlik kelib chiqdimi, o'z-o'zidan qolganlar ketma-ketlikda kelib chiqaveradi. Ya'ni bittasidan-bittasini ayirasizlar, bittasidan-bittasini qo'shasizlar, sxema, oddiy sxema bir-biridan kelib chiqadi. Hech qanaqasi muammoli narsa yo'q. Endi keyingi o'q o'lcham topish mana B'ni ko'rib tursizlar, demak B bu B0 ga orqa chiqqan qismi. Ya'ni B0 o'q o'lchamiga kristevinaning orqa chiqqan qismi. P'ni qo'shib turibdi. Mana ko'ramiz, demak B'ni. B bu B0 ga, ya'ni B qaysi masofa? Strelkali o'tkazishning markazidan toki qayergacha bo'lgan masofa? Xo'sh, kristevinagacha bo'lgan masofa. Ya'ni kristevinaning dum qismidagi stikkacha bo'lgan to'g'ri yo'nalishdagi masofa. Demak, B'ni topishimiz uchun albatta B0 ga, B0 ham bu ham o'q o'lcham, mana ko'rib turibsizlar, qo'shishimiz kerak qaysi masofani? Ha, bu qum masofani. Endi bizda shu nima turibdi? P turibdi. Chunki orqa chiqqan qismi, men sizlarga aytib o'tdim, kristevinadan orqa chiqqan qismi P bilan belgilanadi. B0 ga P ni qo'shsak, o'z-o'zidan B kelib chiqadi. Bu ham oddiy bir elementarni hisob kitob, menimcha muammo narsa emas. Demak, tekshirish uchun bajarasizlar, praktikiy uzunligi chiqish kerak, albatta A bilan B ni yig'insiya. Demak, chiqishi shart bu. Mana sxemani ko'rsangizlar, amaliy uzunligi A bilan B ni yig'insiya teng. Mana ko'rib turibsizlar. Demak, bu markazgacha bo'lgan masofa, bu strelkan markazdan xosgacha bo'lgan masofa. Ikkalasini qo'shsak, mana LP kelib chiqib turibdi. Ikkita to'g'ri chiziq, bitta to'g'ri chiziqqa uzunligi teng chiqishi kerak. Demak, teng yarmi, teng yarmi bo'lmaydi, A boshqa, B boshqa son chiqadi. Buni e'tiborga olish kerak bo'ladi. Mana endi keyingi sxemani ko'rishimiz mumkin. Demak, keyingi sxemalarda ham o'q o'lchamlarining, demak, o'q bo'ylab va kaliyaning yarmisi bo'ylab keltirilgan. Mana shirna kaliya. Kaliyamiz, demak, mana bu to'g'ri yo'nalishimizdagi to'liq kaliya bo'ladigan bo'lsa, mana masofa S 1520. Demak, o'q o'lchamimiz albatta o'qimiz qayerdan boshlanadi degan kaliyaning teng yarmidan, ya'ni S kaliya taqsim 2 dan boshlanadi. Keyingi Bakovo yo'limizda ham xuddi shunaqa masofa.
Ya'ni mana bu kaliya bo'ladigan bo'lsa, S 1500 dan 20 mm bo'ladigan bo'lsa, demak teng yarmi SK taqsim 2, demak kaliyaning teng o'rtasi. Demak ikkita o'q keladi, qayerda kesishadi? Albatta kesishadigan joyi bu strelkaning markazi. Shu strelkaning markazidan boshlab AA0 BB0 o'lchamlar qo'yiladi. Undan tashqari mana matematik markaz, mana matematik markazdan o'tadigan mana bu o'qimiz ham ko'rsatib ketgan, bu qaysi o'q? Bu bisektrisa hisoblanadi. Ya'ni mana bu alfa burchagining tengligiga bo'ladigan, demak, chiziq hisoblanadi. Mana shu bisektrisani ham davom ettirsak degan, albatta qayerga kelish kerak bu ham? Sentriga kelish kerak. Agarda bu sentriga kelmagan bo'lsa, biz kaliyani nutoroq qo'ygan bo'lamiz. Qaysidir kaliya kengayib ketib qolgan bo'ladi yoki qaysidir kaliya torayib ketib qolgan bo'ladi. Demak, kaliyalar bir xilda turmagan bo'lsa, 3 ta o'q bir nuqtada kesishmaydi. İkitasi aniq kesishadi, lekin uchinchisi kesishmaydi. Chunki bu ikkita chiziq borib, mana bu yerda ham kesishi mumkin, mana bu yerda ham kesishi mumkin, lekin uchinchi chiziq kesishmaydi. Uchinchi chiziq kesishmadi degani, ya'ni bu o'sha bisektrisa, kristaminaning bisektrisa, serdechnining bisektrisasi kesishmasa, bu strelka o'tkazishning markazi xato tanlangan bo'ladi. Va bu markaz xato bo'lgandan keyin o'q o'lchamda ham albatta nima bo'ladi? Xato topilgan bo'ladi. Mana undan tashqari A, demak o'q o'lcham bu. Bu qanaqa topiladi? Demak A0 ga q qo'shilgan. Ya'ni oldidagi o'q o'lchamga ramaresning old chiqqan qismi demak qo'shilgan. Mana sxemadan ko'rsak bo'ladi, A'ni topish A0 ga M degan, endi M qo'shilganimiz uchun q deb belgilaganmiz. Ya'ni mana ko'rib tursizlar, ayimiz strelka markazidan toki ramaresga kirishgacha bo'lgan stikkacha bo'lgan masofa. Shu masofa A bitta o'q o'lcham hisoblanadi. Buni topishimiz uchun demak A0 o'q o'lchamiga qo'shimiz kerak bo'ladi ramaresning old chiqqan qismi q'ni. Endi M topdi, M, Q bitta narsa kelasi. Ikkalasi yig'ilsa, demak, ikkinchi o'q o'lcham beraman. Mana ko'rib tursizlar, to'rtta o'q o'lcham ham hammasi bir-biriga bog'liq, parallelni. Bularni topishimiz uchun bizga kerak bo'lgan narsa teoretik uzunligi, amaliy, nazariy amaliy uzunligi va kristaminaning orqa chiqqan qismi va ramnerelsning old chiqqan qismi. Mana mana shu to'rtta parametr topilgan bo'lsa, bizda o'q o'lchamdan muammosiz demak topib qo'yiladi. Undan tashqari mana ko'rib tursizlar, mana bu yerda lambda bilan lambda nima bo'ladi? Demak, lambda bu strelkani o'tkazishning markazdan eng chekka ustunning o'rnatilish joyigacha qadar bo'lgan masofa to'g'ri yo'nalishdagi. Lambda esa kristaminaning matematik markazdan eng chekka ustun, ya'ni o'sha peridelning stolbik degan narsa bo'ladi. Strelkani o'tkazishdan keyin ikkita yon yo'l va bokovoy yo'l va to'g'ri yo'llar o'qlardan 4100 masofaga tochkaga peridelning stolbik uriladi. Demak, u asosiy o'sha gabaritni ta'minlab beradi bizda. Demak, o'shangacha bo'lgan masofa matematik markazdan bu lambda nim deyiladi. Demak, buni ham sxemada men sizlarga ko'rsatdim, sxemada ko'rsatib qo'yilgan. Mana lambdamiz. Strelkani o'tkazish markazidan toki qayergacha bo'lgan masofa, demak, oxirgi o'rnatishimiz kerak bo'lgan brusgacha bo'lgan masofa. Ya'ni mana shu yerga oxirgisi brus qo'yiladi, strelka o'tkazish ostiga. Endi brus deganda sizlar to'g'ri tushuninglar, bizda perigonda, temir yo'limizda shpala deyiladi. Jelzebeton bo'lishi mumkin yoki deryanni bo'lishi mumkin. Endi strelkani o'tkazishda asosan brus deb ishlatiladi. Demak, brus strelka o'tkazishda yog'och ham bo'lishi mumkin, jelzebeton ham bo'lishi mumkin. Endi yog'och bo'ladigan bo'lsa, tezlik kam bo'lgan uchastkalarda yog'och qo'yilsa, u deformatsiyaga yaxshi ishlaydi. Ya'ni elastik deformatsiyalanadi. Siqiladi, yuk o'tgandan keyin yana o'z holiga qaytadi, siqiladi, qaytadi. Yuqori tezlikda qo'yib bo'lmaydi, sabab yuqori tezlik uchastkalarda albatta vibrodinamik kuchli bo'ladi. Poyezd o'zidan ham bosim katta bo'ladi, tebranma harakatlar bo'ladi. Unaqa vaziyatda yorilib ketish ehtimoli katta. Unaqa vaziyatlar, demak, bizda o'sha bruslar jelzebeton bo'ladi. Demak, mana bu lambda 0 esa lambda 0. Bizda asosiy matematik markazdan peridelning stolbikgacha bo'lgan masofa. Ya'ni peridelning stolbik nima deganda, endi sizlar ancha o'qishda ham o'qigan bo'lishlaringiz kerak, o'qmagansizlar. O'qmagansizlar. Peridelning stolbik demak o'sha gabaritni ta'minlaydigan narsa. Ya'ni o'sha mana yon yo'l bilan sxemani ko'radigan bo'lsak, mana yon yo'ldan poyezd o'tib ketyapti. Bokovoy yo'lda qanaqadir chetroqda bitta vagon qolib ketgan bo'lsa, shu vagon bilan mana bu vagon bir-birini nima qilmaslik uchun, urilib ketmaslik uchun o'sha o'qlardan 4100 masofada stolbik qo'yiladi. Shu stolbikdan bu tomonga ikkita vagon birga kelib qolmasligi kerak. Stolbikdan u tomonda birga kelib qolsa, gabarit tegmaydi. Stolbikdan bu tomonga birga kelib qolsa, stolbikdan bu tomonda vagon turibdimi? Bu degan strelka nima? Zaynit. Bu yo'lga poyezd kirmaydi. Qanaqadir misol uchun uzun vagon kelib qoladi yoki o'sha yo'limiz 1250 ga asosiy qabul qilib qo'yamizdachi punktlar. O'sha joyga to'g'ri kelib qolmasa, poyezd uzun bo'lib qolib, oldi qanaqadir zaynit bo'lib qolgan bo'lsa,
Pirdening stolbikdan vagonimizning eng oxiridagi vagonning orqa qismi strelka kirib qolgan bo'lsa, bu strelka yopiq. Bu yoqdan kirayotgan bu strelka ochilmaydi. Agarda bu yo'q o'tib qolgan